Raspakovka qilib Instagramdan pul ishlaydigan sevishganlar. Zaxar ismli bu yigit yoqtirgan qizini mahsulotlar raspakovkasi tushirilgan videosida kokosni tirsagi bilan bir urishda sindirib yuboradi. Shundan keyin yosh juftlik o'z akkauntida 100 mingta obunachi yig'ib oladi. Aslida esa kokosdan oldin ular juda ham ko'p kontentlar chiqargan. Misol uchun Amerika pechenyelar bo'yicha har xil situatsiya, har kunlik videolar, lekin aynan shu kokosni tirsagi bilan sindirgan videosi ularga katta mashhurlik olib keldi. Shu yerda esa men Reels Maker tajribali prodyuser sifatida aytamanki, siz hech qachon qaysi paytda sizni mashhurligingiz kelishini oldindan bilmaysiz. Masalan, shaxsan men Instagramda endi blog boshlaganimda 3 oy ichida videolarim topga chiqib ketgan va hattoki ko'chada yurganimda meni tanib obunachilarim kelib men bilan birgalikda rasmga tushgan. Shuning uchun agar siz hozir ham nima haqida video olishni bilmay adashib yurgan bo'lsangiz, baribir nimadir oling va chiqaring. Harakat bu eng to'g'ri yo'l. Agar siz ham Instagramda blog yuritishni va shaxsiy brendingizni rivojlantirishni xohlasangiz, izohlarda brend deb yozing. Sizga men bilan bog'lanish uchun havola yuboraman.